Kim ko'rsatmasi bilan kelding? Telegram orqali. Telegram orqali 10 kun bo'ldi. Qaysi kanalda? Yog'och moddani joylashtirgan. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti xodimlari tomonidan olingan tezkor ma'lumotga asosan Rossiya Federatsiyasidan yurtimizga transmilliy jinoiy uyushma a'zolari tomonidan sintetik giyohvandlik vositalari kontrabanda yo'li bilan olib o'tilishi rejalashtirilgani ma'lum bo'ldi. Ichki ishlar vazirligi tezkor qidiruv departamenti va uning hududiy bo'linmalari, shuningdek, Davlat xavfsizlik xizmati, bojxona tezkor xodimlari tomonidan o'tkazilgan xalqaro nazorat ostida yetkazib berish tezkor qidiruv tadbiri natijasida voyaga yetmagan, 2009-yilda tug'ilgan, o'rta ta'lim maktabi o'quvchisi internet narkodo'konda omborchi vazifasini bajarib kelgan. U Rossiyadan kontrabanda yo'li bilan olib o'tilgan giyohvandlik vositalarini Yandex xizmati orqali qabul qilib olib, harakatlanib ketayotgan vaqtda Toshkent shahar Chilonzor tumanida tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi va unga tegishli arra uskunasining ichida yashirilgan 180 gramm alfa PVP sintetik giyohvandlik vositalari ashyoviy dalillar sifatida rasmiylashtirib olindi. Davom ettirilgan tezkor tadbirlar natijasida voyaga yetmagan bolaning ikki nafar закладчик jinoiy sheriklari Chilonzor tumanida yashirilgan qolgan sintetik giyohvandlik vositalarini olgan vaqtida qo'lga olindi. Shuningdek, ushbu shaxslarga tegishli Telegram akkaunt tekshirilganda, ushbu manzilga kelishdan avval 6 ta joyda закладка usulida gashish moyi giyohvandlik vositalarini yashirib kelishganligi aniqlanib, protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Nazorat ostida yetkazib berish tezkor qidiruv tadbirida ularning qolgan sheriklari ham qo'lga olindi. 1992-yilda tug'ilgan, internet narkodo'konda omborchi vazifasini bajaruvchi bu shaxs kontrabanda yo'li bilan olib o'tilgan giyohvandlik vositalarini Yandex xizmati orqali qabul qilib, o'zining yashash xonadoniga olib borgan vaqtda tezkor xodimlar tomonidan qo'lga olindi. Unga tegishli perforator uskunasining ichida bo'lgan 500 gramm alfa PVP hamda yana alohida xonadonda yashirib qo'yilgan 50 gramm alfa PVP sintetik giyohvandlik vositalari ashyoviy dalillar sifatida rasmiylashtirib olindi. Olib borilgan navbatdagi tezkor qidiruv tadbiri Yunusobod tumanida davom ettirilib, uning jinoiy sherigi ham qo'lga olindi. 1999-yilda tug'ilgan muqaddam Jinoyat kodeksining 169-moddasi 3-qismi bilan sudlangan, Telegramdagi narkodo'konda omborchi vazifasini bajaruvchi fuqaro kuratori tomonidan tashlab berilgan manzildan 500 gramm alfa PVP sintetik giyohvandlik vositalarini olgan vaqtda tezkor tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan narkojinoiy harakatni sodir etgan shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 6-qism A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanilgan. Giyohvandlik vositalarining noqonuniy muomalasiga jalb etilgan boshqa shaxslarni aniqlash hamda transmilliy jinoiy tarmoq faoliyatiga to'liq barham berish bo'yicha tezkor qidiruv tadbirlari davom ettirilmoqda. Agarda siz ham shubhali faoliyat yoki shaxslar haqida ma'lumotga ega bo'lsangiz, Stop Narkobot Telegram kanaliga yoki ekranda ko'rsatilgan ishonch telefon raqamlariga xabar berishingizni so'rab qolamiz.